Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. O'zbeklarga qanaqa suv berish kerak? Bular suv ichadimi degan ko'p savollar tushyapti. Maslahat ko'rsatib o'taman. To'g'ri suv berish. Men ko'proq krishkaga mashaqa ko'p qo'yaman. Nimagaki bularni yonida, mana bunaqa joyida. Teshichasi bo'ladi. Bu teshichasiga suv kirib ketmaslik kerak. Shuning uchun chuqur tog'orachalarga yoki chuqur yomkasiga suv solib, ularni qo'yish bu noto'g'ri. Biroz ochilsin. Xolos, mana shu teshichasi mana o'rnatibdi-da. Endi boshqa plitkani ochib ko'raman. Mana, mana mana. Mana shu teshichasi suv kirmasligi kerak. Bu hali ochilgani yo'q. Shuning uchun mana shunaqa krishkasiga suv qilib, ularga suv ichirsanglar bo'ladi. Ular suvni juda ham yaxshi ko'radi. Hozir bularni faqatiga qo'yaman. Mana toza konteyner olib, bularga yoniga одноразовый idishda обязательно одноразовый idishga qo'yinglar. Ko'pchilik mana ovqatni ustiga sepadi, salatni bariga yoki bodring, soja nima ovqat bersa, shunga sepib qo'yishadi. Buni qilmaganinglar ma'qul. Nimagaki to'rtdagi o'z to'rt solinadi. Endi mana to'rt o'rniga hozir mana shunaqa iskustvenniy travka solib qo'yganim. Nimagaki o'litkalar hozir yozda kunida toza turadi, pashsha ham bosmaydi. Shuning uchun man iskustvenniy travka qo'yib qo'ydim bularga. O'shanda to'rtiga aralashib ovqatlari ko'p bosib ketmaydi. Bu retsika o'litkalarim gigantskiy o'litkalarni turiga kiradi. Bu chirmagolovkalarim mana hozir. Retsikalar ikki xil bo'ladi, qora boshligi va oq boshligi. Albinosi va chirmagolovkasi. Mana bu oq boshligi. Ulitka boqish qiyin joyi. Ulitka hali boqmagan qizlar uchun aytib o'tmoqchiman. Bemalol uy sharoitida boqsangiz bo'ladi. Bu sizlar uchun uy sharoitidagi o'zingizlarni kosmetologlar, beminnatgina kosmetolog o'zingizlarni go'zallashtiradi. Yoshartiradi sizlarni. Qo'moqchi bo'lganlar bemalol kommentariyada yozib qoldirsanglar, telefon nomeringizni yozib qoldirsanglar, zakaz bersanglar, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarim bor. Telegram guruhim ham bor, bemalol u yerga ham kirib ko'rsanglar, to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Yoki telefonim yozilgan shu yerda. 99-li telefonim 881-06-75 bino telefon qilib zakaz berishingiz mumkin. Bularni kuzatishi o'zi ham juda ham qiziq. Og'zimni yaxshi ko'raman bularni ovqat yeyotganini kuzatishi.